سلام، سیز لندن بیبیسی اوزبک کورساتون تماشا قلیبسیز. بیبیسی انگلیک در برم من فیروز رحیمی. افغانستان دا کرونا ویروس که قرش کرش اوشون خلقارا امجمیت دولتلار میلیون لب دولار یاردم قلیات کنه گه قرمه. احال مملکت ساغلق تزمیدن ناراضی ایکنه ایتاد. امکاناتی که تالقانده شفاخانه استگه بسه او امکانات لب برگه یا بز من. کرونا پاندیمیسی افغانستان دا عادی حیاتن ایزدن چکره ایکن طالبان بلن مذاکرلرگه هم توسق بولمخته. آلی یرش و کنگشنین معاونه این اطلاع بابر فرحمن بلن مخصوص صحبت. Xalqaro amjamiyat davlatlari hozirgi kunga qadar Afg'onistonga koronavirus pandemiyasiga qarshi kurashish uchun 600 million dollardan ko'proq yordam va'dasini bergan. Shu bilan birga Afg'oniston hukumati tomonidan 1 milliard dollardan ko'proq mablag' ajratilgan. Yangi va'dalar va yordamning ko'payishiga qaramay, odamlar sog'liqni saqlash muassasalari yomonlashayotgani va iqtisodiy qiyinchiliklardan shikoyat qilmoqdalar. Buning ustiga hukumat ko'proq pul olishni istaydi. Bu esa bu jarayonni nazorat qilish va shaffoflik yo'qligi va idoriy fasodga oid tashvishlarni ko'paytirgan. Hayot Shayibon va tafsilroq. Afg'oniston davlati koronavirus tarqalishi oldini olish uchun yordamchi mamlakatlarning yordamiga jiddiy muhtoj. Ne deganda davlat yillik budjetini o'zi ta'minlashga qodir emas. Hozirga qadar davlat poytaxt Kobul va Afg'onistonning bir necha viloyatlarida koronavirusga chalinganlarni davolash uchun bir necha markaz ochishga muvaffaq bo'ldi. Davlat shuningdek birinchi bor virus tarqalgan G'arbiy Herot viloyatida maxsus kasalxonani qurdi. Lekin bu markazlar me'yori tibbiy uskunalar bilan jihozlanmayotgani borasida shikoyatlar paydo bo'lmoqda. Boshqa tomondan shubhali odamlar namunalari tezlikda aniqlanmayotgani katta muammoga aylangan. Chunki ayrim tanqidchilar shubhali odamlar namunasi sog'ayganidan keyin va yoki ham olamdan o'tganidan so'ng ma'lum bo'ladi degan fikrlarni bildirmoqda va kun o'tishi bilan odamlarning ishonchi kamayib bormoqda. Ya'ni aloyimiki koronaga aytilgan har uyga 2-ta 3-ta odamni marizisi bor shu vaqa. Vaqtiki biz shu aloyimni vujudimizga ko'rib, barimizga ko'rib shifoxonaga boramiz, shifoxonani ko'pola tavajjus yo'q, imkoniyatiki tolqonda shifoxonasiga bilsa, u imkonlar berga yo'q, biz majburmiz. Borsak shifoxonahoy va klinikhoy shaxsiga o'zimizni tadovi qildirsak, biron davoi jondard, biron narsa ediga biz osaki vaqtiki boramiz shifoxonahoy shaxsiga, ular ko'p katta pulga bizga davo beradi, davosi ham natija bermaydi. Bu bois biladiki biz o'yiga to'xtab, o'zimizni karantin shaklga asrab, o'yiga sunnati tadovilarni qilamiz. Afg'oniston hukumati qiyinchiliklar borligini tan oladi va vazirlik barnomalarini me'yorlashtirish uchun harakat olib borilayotganini aytadi. Bundan bir necha kun avval Afg'oniston Sog'liqni saqlash vazirligi xususiy shifoxonalarga ham koronavirusga chalinganlarni davolash uchun ruxsat berdi. Ba'zi bir ishbilarmon shaxslar xususiy shifoxonalar yaxshi nazorat qilinmagan holda bu masala ham katta mushkul tug'dirishi mumkinligini aytishmoqda. Hayot Shayibon edi. Koronavirus Afg'onistonda kundalik hayotni va qator jarayonlarni izdan chiqargan. Talibon bilan yarashuvga erishish ham shulardan biridir. Jamhur rais Ashraf G'ani va doktor Abdullo Abdullonning kelishuvi asosida ish boshlagan oliy yarashuv kengashi toliblar bilan tinchlik muzokaralarini jarayoni boshlashini kechiktirgan deb aytishmoqda. Kengash muavini Inoatullo Bobur Farahman bilan suhbatning ikkinchi qismi. Yarashuv kengashi ning tahdobi qarib 10 yil oldin qo'yilgan va bir silsila ishlar bu to'g'rida bo'lgan. Bu yerga bir tashkil bor edi, bu yerda bir silsila ishlar bo'lgan edi, taloshlar bo'lgan edi, rabitalar qurilgan edi va dunyo ham buni himoya qilib hozirgacha moddiy ma'naviy himoya qilib kelayotgan edi. Bizlar yangi bir enerji bilan, yangi bir tim bilan keldik bu kengashni rasiga va tamomi taloshimiz shungadiki tezroq amaliy ishlar boshlansa. Hozirgacha masalan o'sha timi muzokara qilayotgan ki oldindan qurilgan edi u joyiga to'xtagan. Ular bilan trening o'tkazilgan, ular muzokarani boshlashga tayyordilar. Ya'ni bizlar tomon muzokarani boshlashiga inshaalloh 90% tayyormiz. Qolgan tarix muzokara, joy muzokara yo miyonji ikki tarafni o'rtasiga bo'ladi. Bularning ustiga bu daraqat bir xalqaro masala. Uni uchun ham talashimiz bor. Amerika davlatining tashqi ishlar vaziri bilan bu to'g'rida maslahat qildik. Qatar kim mezbonlik qilib kelgan hozirgacha uni imoratini namoyandaligi bilan bizlar maslahatimizni kelgan edi qildik. Qo'shni Pokiston
نمایندسی یا لویدرستیزی کلده و اولا بلن مسلحت کلده که باشقا اولکالر بلن باشقا حامی نهادلر بلن دواملی مسلحتمز بار که هر قنچه تیز محل مذاکره زمان مذاکره و تسهیل کننده یا میانجی که یک طرف دور تسگه بر کشور باید بولسه منو استیگه باید کلیشسک و تیزراغ مذاکره برنچه باشلانسه و من امیدوار من که شو هفته آخرگه چه برنچه مذاکره خدا خواهلسه تعیین بولگن بر محلده باشلانده و بزله بود طرفتن کاملا آماده بس کرونا ویروس ترقشی سیاسی و شخصی حیاتینگزگه قنده تاثیر قالدرگن؟ خب شخصی حیات تا بدون شک کتا تاثیر اتگزگن سفرلر قطع بولگن من آیلم مثلا استانبولده یشاید من نیچه آیدر فقط اینترنت طریقدن ارتباط که من یا ای که ایش ساهمز اگر بزلر ایش ساهمزگه شو مشکل ویروس بولمسه کب بالام خلقنه ولایتلرگه بارو بیاقندن کورب نظرنه پروسه سول بارستا آلش ریجم بارده من خصوصا بو کنگاشتا یاشلر جامعه مدنی و رسانالرنه مسئولیتنه بوینمگه آلگن من پلانم بارده که اکثریت ولایتلرگه وقتن استفاده قلب بارو بیاشلرنه عمومی نظرنا آلسه که کلاتکان نمگه قیس شکل ده نمه نظرلرز بارا جندگه کردلسه اما تاسف بران هم شخصی رابطه لرنیم قمرده بو ویروس رسمی ایش فعالیت لرنیم محدود قلده تازه دنیا و بزلر هم آسته آسته وزمزگه کلاتمز و قیته اوشه ریجه لرنی نظرگه تطوب توسیه لرنی نظرگه تطوب قیته اشکه باشلیاتمز بدون شک هر نگادن شخصی حیاتم گیم تاثیر قلگن و ایش حیاتم گیم تاثیر قلگن و تمام دنیانه ملتنه خلقلرنه حیاتگه بو بوز تاثیرنه قویده دکتر نعت‌الله بابر فرحمن بلند صحبت ده کرونا ویروس سیز نین کندلیک حیاتینگیزگه قنده تاثیر قلده سیز اوز منطقه انگیزدگی ساغلق تزمه خدمتدن ممنون مسیز اوز ایکایلر انگیزنه بزگه اجتماعی ترماخلر آرقالی یولنگ و یوتیوب کانالمزگه مراجعت کنید Sizlandandan BBC yangiliklarini tomosha qilyapsiz kuning boshqa xabarlar. Hozir dunyo bo'ylab koronavirusni yuqtirganlar soni 8 milliondan ortiqqa yetgan. Hozirda virus Latin Amerikada eng tez tarqalmoqda. Brazilda 43 mingdan ortiq odam vafot etdi. Bu dunyoda o'lim darajasi bo'yicha 2-chi o'rinda turadi. Amerikada esa 116 mingdan ortiq kishi bu virus tufayli olamdan o'tgan. Shimoliy Koreya chegarada tinchlikni ta'minlash maqsadida tashkil etilgan Janubiy Koreya bilan qo'shma aloqa bo'limini portlatdi. Portlash Shimoliy Koreya bilan chegaradosh Kaesong shahrida sodir bo'lgan. So'nggi haftalarda Pyongyang harbiy harakatlar bilan tahdid qildi. Janubiy Koreya agar vaziyat Shimoliy Koreya bilan yomonlashsa, keskin chora ko'rilishini ogohlantirdi. Jamhuriyat Trump bugun polis kuchlarini isloq qilish bo'yicha buyruqni imzolashi kutilmoqda. Bu George Floydning o'limi va irqchilikka qarshi norozilik namoyishlari ortidan kuzatiladi. Yangi farmonda polisning nomaqbul xatti-harakatlarni oldini olish hamda zo'ravonlik yuz bermagan hodisa joyiga ijtimoiy xizmat xodimlarini yuborishni tutilgan. Keniyada polis COVID-19 tufayli kiritilgan cheklovlarni amalga oshirish uchun shafaqatsizlarga yo'l qo'yotgani haqida da'volar oshmoqda. Polis faoliyatini nazorat qiluvchi qo'mita kamida 15 insonning o'limi tungi cheklov vaqtida polis amaliga bog'liq degan xulosa bergan. BBC Nairobi'daki eng yirik Matera qashshoqroq mantiqasida tahqiqot o'tkazdi. U yerda COVID holati aniqlanmasdan avval ham polis 3 kishini o'ldirgani da'vo qilingan. Mahalliy xabarnigor Iaja Kani aholi virusdan ko'ra polisdan ko'proq qo'rqishiga guvoh bo'lgan. Guzorishda ko'ngilni xira qiluvchi tasvirlar bor. Karantinning ilk kunida tungi cheklov soatlari yaqinlashmoqda. Matra shahri aholisi yaqin orada polis yetib kelishini biladi. Polis esa o'z shafqatsizligi va zo'ravonligi bilan tanilgan. Hozir polis odamlarni ura boshlaydi. O'sha tunda men polis karantinni qanday joriy qilayotganiga o'z ko'zim bilan guvoh bo'ldim. Mening sharm ahlining qo'rquvlari tez orada ro'yobga chiqdi. A family right here in Nairobi is in mourning. Kelgusi kuni karantin vaqtida o'z uyining peshayvonida turgan bir bolani polis otib o'ldirgani haqida xabar berildi. Men uning onasi bilan uchrashdim.
Oğlum atigi 13 yaşdaydı. Onu öz uyumda atıp öldürüşdi. Hiç kimge zararı tegiyotgani yok idi. İnşallah. Rasmiler Yosinni öldürgen polis xodimi javobgarlikka tortilishini aytadilar. Onasi chuqur qayg'uda. Men esa polis shafqatsizligi davom etayotgani haqida eshitdim. Michael Moyno rikshu aydash bilan kun ko'radi. Uning aytishicha karantin soatlari boshlanishidan avval uyga ketayotgan vaqtda polis uni toqmoq bilan urgan va u bir ko'zini yo'qotgan. Undan ko'ra o'ldirganlari yaxshi edi. Bir ko'z bilan rikshomni endi hayda olmayman. Bu polisga rubara bo'lgandan ko'ra koronavirusni yuqtirgan yaxshi edi. Biz Michael Moyno hodisasi haqida Kenya polisidan so'radik, ammo ular izoh bermadilar. O'tgan oy boshlarida Matara shahri ko'chalaridan birida bir jasadni topgandilar. Guvohlarning aytishicha, o'sha tunda uni polis kaltaklagan ekan. Koronavirus uni o'ldirgani yo'q. Polis kaltaklab o'ldirdi. Bo'yniga qarang, uni urganlarini ko'rdim. G'azabnok aholi uning jasadini polis qarorgohiga olib bordilar. Ammo ular yaqinlashar ekan, polis ko'z yosh sizdiruvchi gaz qo'lladi. Odamlar o'ldirilgan shaxs uchun adolat topish va bu hodisa haqida ommani ogoh etish yo'lida uning jasadini bir yerda ushlab turibdilar. Polis hodisani yashirishga harakat qilayotganini rad etadi. Bu ishonish kerak bo'lmagan mishmishlar mustaqil hayot tomonidan tekshiruv olib borilmoqda. Bu juda adolatli jirayon bo'ladi. Biz ochiq va oshkormiz, hammaga do'stona munosabatdamiz. Oxirgi 7 yilda polis faoliyatini nazorat qiluvchi qo'mitaga polis shafqatsizligi haqida 10 ming ariza kelib tushgan. Ammo faqatgina 6 holat yuzasidan hukm chiqarilgan. Endi esa haftalik texnologiya yangiliklari, uni esa klik guzorishda tomosha qiling. Video muloqotlar platformasi bo'lmish Zoom Tiananmen maydoni voqealarini onlayn xotirlashga mezbonlik qilgan Amerikadagi faol guruhning akkauntini vaqtincha yopib qo'ydi. Xotirlashda xitoylik faollar ham ishtirok etgan. Zoom akkauntning mahalliy qonun talablariga ko'ra yopilganini bildirgan, ammo bu qaysi davlat qonunlari ekaniga oydinlik kiritmagan. Hozirda akkaunt qayta tiklangan. Bu pandemiyaga qarshi kurashga bosh qo'shgan Yaponiyaning yangi roboti Mira Robotics kompaniyasi ishlab chiqqan Ugo nomli robot ultrabinafsha nuri yordamida eshik tutqichlaridagi viruslarni yo'q qila oladi. Ugo'ni oyiga 1000 dollarga ijaraga olib, undan qorovul sifatida jihozlarni tekshirish va hojatxonalar tozalashda foydalanish mumkin. 1957-yildan buyon ilk bor yirik import-eksport yarmarkalaridan bo'lmish Xitoydagi Canton yarmarkasi pandemiya tufayli onlayn o'tkazilmoqda. Tashkilotchilar dunyo bo'ylab 400 mingdan ziyod mahsulot ko'rgazmaga qo'yilishini ma'lum qilgan. 12600 dan ortiq kompaniya o'z mahsulotining surati, tavsifi, videolari, 3D ko'rgazmalarini allaqachon yuklab bo'lgan. Formula E avtomobillar poygasi ayni paytda rasman to'xtatilgan bo'lsa-da, poygalar virtual tarzda davom etmoqda. Belgiyalik Stoffel Van Dorn katta finalda ikkinchi bo'lishi ortidan uyda poyga qil challenge virtual seriyalarida g'olib bo'ldi. Tashkilotchilar tadbirni xayriya uchun pul yig'ish maqsadida uyushtirganlar. BBC yangiliklar bilan internetdagi sahifamiz va ijtimoiy tarmoqlarda ham tanisha olasiz. Facebookda BBC O'zbek Afg'oniston sahifasiga borib o'z bo'ling va u yerdan to'g'ridan-to'g'ri biz bilan aloqa qiling. BBC yangiliklari bugun ana shulardan iborat edi. Kelgusi barnomamizga qadar men siz bilan xayrlashaman. Sog' amon qoling.